Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Qo'limizda da iPhone telefoni 14 Pro Max. Ko'p iPhone'lardagi muammo, mana mana bir xillarda mana bunaqa qotib qoladi. Qaysidir programmaga kirganda qotib qoladi, hech narsa kirib bo'lmaydi. Bunaqa holatlarda nima qilishimiz kerak bo'ladi? Ovoz baland past qiladiganini plusi, minusi, mana qaranglar. Plusi birinchi bosamiz, minusi bosamiz va o'chirib yoqadiganini bosib turamiz. Bosib turganimizdan keyin iPhone perezagruzka beradi. Perezagruzkadan keyin va o'sha iPhone ile yana ishlashda davom etadi. Mana hozir bizga perezagruzka berdi telefonga, mana o'chiyonadi. Bunday holatdan xuddi shunaqa qotib qolgan edi. O'chirib yoqdik mana. Ya'ni o'sha perezagruzkasi bo'ladi shunaqa iPhone'larda. Perezagruzkadan keyin va o'sha ekran kodinglarni terasizlar va davom etaverasizlar. Mana ko'rib turganingizdek, mana ko'rdinglar, endi ishlab ketdi. Boya ishlamayotgandi, hozir ishlab ketdi. Ekran kodini terasizlar va iPhone ile yana ishlashda davom etadi. Kimda shunaqa muammolar bo'lsa, do'stingizga jo'natib qo'yinglar. Kerakli, agar videoyimiz manfaat degan bo'lsa, like bosib qo'yinglar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.